Assalomu alaykum do'stlar. Men yaqinda Instagram akkauntimda keyingi video nima haqida bo'lishi kerakligi to'g'risida apros o'tkazgan edim. AirDots 3 yoki Amazfit Smart soat o'rtasidagi aprosda ko'pchilik AirDots 3 variantini tanlashdi. Shuning uchun biz bugungi rolikimizda Xiaomi Redmi AirDots 3 Bluetooth naushniklarini obzor qilamiz. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Naushnik korobkasini old tomonda katta AirDots 3 yozuvi bo'lgan ko'k korobkada yetkazib beriladi. Mahsulot nomidan tashqari korobkada brand logotipi mavjud. Lekin shaxsan menga uni dizayni yoqmadi. Oldingi versiyada chiroyliroq edi menimcha. Korobkamizning ichida naushnik zaryadlash qutisi, ikki juft almashtiriladigan vakuumli bor. Demak, naushniklarning asosiy komplektatsiyasi ulardan har qanaqa sharoitda qulay foydalanish uchun barcha zarur elementlarni o'zining ichiga oladi. Ushbu naushniklarimizning 3 ta varianti bor, oq, pushti va to'q ko'k ranglarda mavjud. Qiziq uni qora rangli varianti yo'q. Ishlab chiqaruvchilar bu qarorni tushunarsiz albatta. Oldingi avlod Redmi AirDots 2 bilan solishtirganda yangi avlod quloqchalarining hajmi va vazni jihatdan biroz kattaroqdir. Oldiniga bu farq ahamiyatsiz bo'lib tuyuladi, lekin ishlatish jarayonida farq haqiqatan seziladi. Bu mavganda mini garniturlar juda zamonaviy ko'rinishga ega, faqatgina ularning tashqi qismi glans va plastmassadan qilingani uchun chang va barmoq izlarini tez yig'ib oladi. Umuman olganda naushnikimizning dizayni juda chiroyli. Naushnik tashqi tomonida mikrofon uchun teshik va indikator bor, ichki tomonda zaryadlash uchun kontaktlar va sensorlar mavjud. Keys razmerlarini ekranda ko'rib turibsizlar. Og'irlik 42 gram, USB Type-C'dan zaryad oladi. Va do'stlar, ushbu naushniklarni menga eng yoqqan tomonlardan birini aytadigan bo'lsam, bu keys telefonning yonida ochilgan paytda u juda ham chiroyli animatsiya bilan telefonga ulanadi va ushbu animatsiyada bizga o'ng tomon chap tomon naushniklarning quvvatini, urveni va futlyardagi zaryadka urvenini ko'rishimiz mumkin. Ovoz sifatiga keladigan bo'lsa, ovoz sifati narxiga yarasha juda ham yomon emas, lekin juda ham zo'r deb bo'lmaydi, baslar juda ham yumshoq. Agarda musiqani bas bilan eshitmoqchi bo'lsa, albatta equalizerdan kirib, uni to'g'rilab olishimiz kerak bo'ladi. Lekin agar ovoz sifati bo'yicha AirDots 2 bilan solishtirsak, men ularning orasida juda ham katta farq ko'rmadim. Farq juda ham kichik. Bundan tashqari, naushnik eshitayotgan paytimizda sensorga 2 metr tursa musiqa to'xtaydi. Va bundan tashqari naushnikni quloqqa olib qo'ygan paytimizda ham sensor ishlaydi, ya'ni musiqa pauza bo'ladi yoki davom etadi. Umuman olganda juda ham qulay funksiyalar, lekin ishlatish paytida shunga amin bo'ldimki, ular har doim 100% ishlamaydi, bir xil payt noto'g'ri ishlaydi, bir xil payt umuman ishlamaydi. Va kompaniya bu kamchiliklar ustida ancha ish olib borishi kerak. Komplektimizda kichkina USB Type-C kabeli chiqadi, lekin adaptersiz. To'liq zaryad olish vaqtimiz 1 soat, 1.5 soatlar atrofida va to'liq zaryad olgan holatda 24 soatgacha ishlab berishi mumkin. Umuman olganda xulosa o'zingizlardan, men o'zimga yoqqan tomonlardan uni avtonomligi, ya'ni quvvatini yetish darajasi zaryadkasi juda ham uzoqga yetib beradi. Bemalol kun davomida hech qanaqa zaryadkadan xavotir olmasdan musiqa eshitsangiz bo'ladi. Agar sizlarga sifat muhim bo'ladigan bo'lsa, boshqa kompaniyalar haqida o'ylab ko'ringlar. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, podpiska qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.